O'zbekiston bo'ylab kezib yurgan, oralab yurgan ilon sharpasi hafta savoliga mavzu bo'ldi. Demak, hafta savolini atrofingizda qanday mishmish bor deb shunday savol qo'ydik. Shu kunlarda ayrim o'zbekistonliklar muqaddas haj amallarini bajarib, uyga qaytgan bir ayol hajga borganidan afsuslanish bildirib, nomaqbul so'zlar aytgandan keyin ertasigayoq ilonga aylanib qolgani haqidagi mishmishlarni muhokama qilmoqda. Ilonga aylangani aytilayotgan ayolning video tasviri esa qo'l telefonlari orqali tarqalib ketdi. Ko'pchilik bunday mishmishlarga ishonmasligini aytsa, boshqalar yana kim biladi demoqda. Hafta savol rukning bugungi sonida respondentlarga atrofingizda qanday mishmishlar bor degan savol bilan murojaat qildik. Bugungi hafta savolini ham hamkasbim Hasanjon respondentlarga berdi. Hasanjon, assalomu alaykum. Studiyaga xush kelibsiz. Rahmat. Endi mana hafta aylanib yana siz bilan hafta savolini muhokama qilyapmiz. Bu safargi savol ancha qiziq. Ya'ni ilon masalasi. O'sha hajga borib, o'sha ilonday hozirgina Sarvar aka batafsil ma'lumot berdi voqea haqida. Sudralib yurdik deb noligandan keyin ilonga aylanib qolgan ayol haqida. Xo'sh, respondentlardan qanday javoblar olindi, Hasanjon? Abdulla Iskandar, odatdagidek shu hafta savolini O'zbekistondagi har xil sohada faoliyat yuritayotgan har xil odamlarga berdik va respondentlardan o'zlari yashayotgan hududdagi muammo va sharoitdan kelib chiqqan holda savolga turlicha javob oldik. Masalan, farg'onalik Nig'matjon aka o'zi yashayotgan hududdagi mishmishlar asosan hajga borib kelgandan keyin haligi aytganimizdek nomaqbul so'zlar gapirgani uchun ilonga aylangan ayol haqidagi videorolikni tayyorlagan bola qo'lga olingani va ishsizlik bilan bog'liq muammolardan iborat ekanini aytdi. O'sha haligi ilonga aylangan xotinni kompyuterda bitta bola yashagan ekan, noto'g'ri narsa ekan, u bolani ushlab qamab qo'yibdi degan mishmish yuribdi bizda. Ha shu. Asosan bizda svet bilan gazda bu eski mavzu, butun hammasi ham shunaqa gap. Ammo svet sal endi jonlanib qoldi. Gaz yo'q. O'zlari asosan hozir odamlarda Rossiyaga ishlagan ketishi haqida gapiriladi xolos. Bilet muncha, samolyotda muncha, poyezd muncha, palonchi ketdi. Gap faqat shu mavzu shu xolos hozir. Hamma ishlagan ketyapti. Toshkentga, Qozog'istonga, Rossiyaga ishlagan ketyapti. Endi keyin yana bitta bizlar mishmish turibdi, hali Rossiyadan jo'natilgan pullarni o'zbek pulda berar ekan bank degan gap hozir odamlar xijolat qilib turibdi. Bu qanchalik mishmish buni bilmadik ammo. Avval bank orqali dollar jo'natsa dollarni beryapti o'zbekda, shuni endi o'zbek pulda beradi ekan kurs bo'yicha, bank kursi bo'yicha deganlar juda odam diqqat qilib turibdi shu. Tashvishda eng yomoni mana shu hozir mana bizda. Agar otam dollar jo'natsa beli o'zbek puli bo'lsa, asosan biz kurs evaziga yutyapmiz u. Agar shu kurs ham yo'q bo'lsa, bolalarni ishlagan shaqini bilmadim, tovar olib jo'natadimi, boshqa yo'lni qiladimi, qiynab turibdi. Mishmish bo'lsa yaxshi-yu, haqiqat bo'lsa qiynaydi. Ilonga aylangan ayol haqidagi mishmish O'zbekistondagilar orasida qanchalik keng tarqalgan endi, Hasanjon? Endi Abdulla Iskandar, bu haqda aniq gap aytish juda ham qiyin, chunki biz bir necha soat ichida buni aniq bilishimiz juda ham qiyin. Hozirgina aytib o'tganimizdek, odamlar asosan o'zlari yashayotgan hududda duch kelayotgan muammolarni muhokama qilishmoqda va mishmishlar ham aynan ana shu mavzular bilan bog'liq. Xususan shu kunlarda Toshkentning eski shahar mavzesida yashovchilar va uning atrofidagilar uylar buzilishi muammosi bilan bog'liq gaplarni muhokama qilishmoqda. Bu haqda uy bekasi toshkentlik bularni aytdi. Asosiy gap endi mana butun Toshkentda qolgan 13 ta eski mahallalar buzilib boshlar ekan endi. Chorsu atrofidan boshlab buzilib boshlanar ekan. Ham oilaviy bitta joyda propiskada bo'lsa ham, agar bitta xotin yo er nomida bir joyda bitta joy bo'lsa ham, darhol hammasi kompyuterga solib tekshiriladi-da, joy berilmaydi unaqalarga deb gapirishdi. Shu keyin Toshkent viloyatidan boy odam kelin qildi, uyga kelin tushibdi-da. Kichkindan keyin kelin bechara ertalab azonda hovliga chiqibdi supurmoqchi bo'lib. Azonda chiqqanda 5 da turgan bechara. Qorong'i ekanda xullas kelin. Uni katta-katta kuchugi bor ekan. Kechasi yechib borar ekan ularda. Kelin begana-ku. Bechara qorong'ida shu azonda chiqsa hali kuchugi tapta bos hali bechorani burilib tashabdi kelinni. Begana tanimagan butun oynalar eshiklar hammasi akib ekan bechara dotsasam voysasam hech kim eshitmabdi. Ham ichkarida uxlab yotib turibdi-da, etlab chisak ikkalin shulluni kuchuk yarmini yeb tashlaganmish. Xudo saqlasin bunaqa kuchukdan endi. Bular endi albatta bu mishmish odamlar orasida. Yo'q, bari bilan o'sha it ishlagan odamlarni bilamiz endi. O'sha it g'ajigan, bo'ri g'ajigan, bo'ri yegan, ayiq yegan.
Endi boshqa viloyatdagilar, masalan, Xorazm, Qashqadaryo, bu yoq Farg'ona vodiysidagilar nima deyapti? Qanaqa mish-mishlar tarqalgan ekan u taraflarda? Bugun Buxoroga ism qo'yganimizda, Buxoro viloyatida lavozimidan bo'shatilgan hokimning taqdiri odamlar orasida turli mish-mishlarga sabab bo'layotganini bildik. Bu haqda buxorolik Ibrohim aka mana bularni aytdi. Buxoroda asosiy mish-mishlardan ko'zga ko'rinadigani shu o'sha sobiq o'sha viloyat hokimi o'sha Samoyiddin Husenov haqida ba'zi birlar aytadi, o'sha uy qamog'i jazosi berilgan, ya'ni uy qamog'iga hukm qilingan deydi. Ba'zi birlar aytadi, chet elga qochib ketgan deydi. Ba'zi birlar kasallikdan davolanyapti, endi o'sha nima qilib deydi. Endi gap ko'p, endi inson bor joyda mish-mish ko'p, lekin ularga o'zini aqlliman degan odam e'tibor bermaydi. To'g'risi, men o'zim mish-mishni juda yomon ko'raman. Endi Hasanjon, mana mehnat muhojirlari bilan shu gaplashib turaman erkin mikrofon doirasida, o'shalarning mish-mishlariga bir guvoh bo'lib qoldim. Kimdir ishga boribdi Rossiyaga, sovuq tushib qolgan ekan, yupqaroq kiyinib kelgan ekanlar shu O'zbekistondan, eski kurtka sotib olibdi eski tuski bozorida. Keyin uyga olib kelib qarasa, sal ich so'kilgan ekan, ichi qo'yi desa bir narsa tikilganmish ichida, qarasa bitta lattaga o'ralgan pul tikib qo'yilgan ekan, bir $1,000. Keyin o'sha qanaqa baxtli odam ekanman deb hamma o'sha eski tuski bozordan mardikonlar kamzil olishni boshlabdi, kiyim olishni boshlabdi. Lekin bu mish-mish ham borda. Endi uni narxi ko'tarilib ketgandir eski kamzillarni ham. Endi hafta savolga javob berishdan boshlatganlar ham bo'ldimi, Hazanjon? Albatta, har safar bir savol berib respondentlarga murojaat qilganingizda bir kamida 20 ga yaqin odamga qo'ng'iroq qilasiz, 25-30 ta odamga qo'ng'iroq qilasiz. Ba'zi kunlarda ularning orasida ham turli fikrlar, turli munosabatlar bildiriladi. Ularni ham oralarida o'sha savolga javob berishni istamaganlar bo'ladi. Buning o'zicha sabablari bo'lishi kerak. Albatta, masalan, bugun Xorazmga ism qo'yganimizda o'z ismini aytishni xohlamayan bir ayol, o'sha xorazmlik ayol, Xorazmda hamma narsa tinch ekani va hech bir ularni viloyatda bir mish-mishlar yo'qligini aytdi. Xorazmdagilar mish-mish to'lab o'tirmaydi. Muammo yo'q Xorazmda. Hech narsa do'stimga gaplashilmaydi. Tog'lik so'raladi faqat. Xorazm tinch, mish-mish ham yo'q, gap-so'z ham yo'q. Endi mana mardikonlar orasidagi mish-mishlar, hojakalar orasidagi, ayollar orasidagi mish-mishlar haqida gapirdik. Endi yoshlar orasida qanday mish-mishlar bor ekan? Chunki O'zbekiston aholisining aksariyati yoshlar, ularning orasida qanaqa mish-mishlar bor? Abdulla Iskandar, biz gaplashgan yoshlar, o'zingiz bilasiz, mana asosan nima, 15-20 yosh o'rtasida insonda bir xarakter shakllanadigan payt, ular juda ham bir qiziquvchan bo'ladi. Odatda yoshlar shou biznesiga ko'proq qiziqishadi. Shu bois ular san'at yulduzlari, taniqli xonandalar haqida juda ham ko'p gapirishadi, ular haqida ma'lumotga ega bo'lishni istashadi va ba'zilar ba'zi xonandalarga yulduzlar kabi bo'lishni istab, ularga taqlid qilishadi. Shu kunlarda Zulayho Boyxonova qo'shiqchi bilan g'ichakchi Abduhoshim Ismoilov o'rtasidagi munosabatlar yoshlar o'rtasida muhokama mavzusi bo'layotgan ekan. Buni Toshkentdagi talaba Shohsidadan bildik. Mish-mishlardan tizro nasiyu artistlarning hayoti shunaqa nasil edi. Mana shu yaqinda bayramda bo'ldi-ku, Zulayho Boyxonova bilan g'ichichi Qosim videosi chiqibdi, o'shani ko'proq gapirishdi. Muzikanti chiqarishmayapti Zulayho Boyxonova, lekin chiqmaydi deyishyotgandi. Ana kuni bayramda chiqdi, lekin to'yga borishsa qayda borishyotgandi Zulayhoni. Odamlar ashla ittirmasdan qayda borishayotgan ekan de, lekin bayramga chiqdi ana kuni, bahorgi bayramda bo'ldi. Nuqta qiziqroq bo'lmayapti hali nuqta. Mana Hasanjon, demak bular mana shu O'zbekistonning turli viloyatlaridagi shaharlardagi ayrim mish-mishlar edi. Muhtaram tinglovchi, efir vaqti cheklangani bois hafta savoli ruknining atrofingizda qanday mish-mishlar bor degan savoliga respondentlar bergan hamma javoblar bilan tanishtirish imkoniyatiga ega emasmiz. Javoblarning to'liq matnini Ozodlikning internet saytida o'qishingiz, ayni savolga siz ham o'z javobingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ozodlik yangi kundan darak. Bizni har kuni qisqa va o'rta to'lqinlarda hamda sunniy yo'ldosh orqali tinglang. Internet saytimiz ozodlik.org.